kişi akam xarab ko'ryapti. Mana men bergan 5000 pulni magazinga tiqib yubordi-yu. Hozircha so'rayman, top beradi qattan bo'lsa ham. Assalomu alaykum aka. Aka. Men bergan 5000 pulni so'rab kelyapman aka. Heyo, beyo, nima baqiryapsan? Mana to xaridorlar turibdi. Yo'q puling, qarochi. Onam bitta ro'molga olmadi. Uni qana bo'lasan sen? Aka, nimaga onamni tiqishtiryapsiz aka? Men bergan 5000 pulni so'rab kelyapman aka. Onamga bo'lsa qiladiganimizni qilib qo'yganmiz. Bugun men xotinga va'da qilib qo'yganman. Sepochka olib borib berishim kerak aka. 4000 dollar turadi. Hech yo'q 4000ini qilib bering aka. 4 oy bo'ldi aka. Qilib bermasiz, mana shundan 4000 lik tovaringizni yig'ishtirib olib tushaman aka. Hazil xoram. E akinga ham baqiryapsan uka? 5000 pulni tayyor qilib qo'yganman, ertaga olib borib beraman turadi. Uchun o'zgarib ketganmisan? Ol pulingni. Ol yig'ishtir. Aka, men o'zim pulimni so'rab kelyapman aka, yaxshi ish qilmadingiz. Uka, sen bu hayotda xotining tanlab bo'lsan, uka, mana shu 500 dollarga ayam ham boshdan yaxshi intirib qo'ygan. Ona baribir ona. Yo'qol ko'zimdan.